Kim ichgan? Ehtiyot bu qaysi? Ehtiyot bu. Ichgan bo'lsa ehtiyot bu. Asta-asta haydayver. Shoshilma. O'zi bu yerga kelganlar bari ichib ketadi. Uni biladida, shu uchun qaytishda tekshiryapman man. Hali ham ancha mashina quvib o'tdi. Tog'da tepalarda daraxtlar qanday chiqar ekan? Bu yomg'ir bilan chiqqanmikan yovuri? Bu bilatsizga bir-biri bilan yo'l talashib.